$1,500 kam chiqyapti. Yangi iPhone nima aro bo'lsin? Rahmat. Shu yangi iPhone oldim. Lekin baribir ham Androidimni ishlataman. Voy, nimaga zo'r-ku telefon? Bu qarang, Androidimda hamma videolarim, rasmlarim bor-da, lekin haligacha iPhonega o'tkazolmadim. Buni oson yo'li bor, o'rgataymi? Voy, baraka toping, o'rgating. O'rgataman, faqat iPhonega pulni qayerdan olganingni keyin aytasan. Birinchi Play Marketga kirib, Perinosni iOS ilovasini o'rnatib olamiz. Keyin xuddi ko'rsatayotganimizdek nastroyevать qilamiz. iPhone'da ham xuddi shunaqa o'rgatganimizdek funksiyalarni tanlab chiqasiz. Ekranda shunaqa kod chiqadi. Uni Samsung yoki boshqa Android qurilmalarimizga kiritamiz. Endi nimalarni o'tkazmoqchiligingizni tanlaysiz. iCloud ochganingizda sizda hamma o'tkazilgan narsalar o'zi chiqadi. Mana bo'ldi, tayyor. Rahmat kattakon, lekin buncha aqllisiz. Kстати, pulni sizdan oldim. Agarda sizda ham telefon olamiga oid qandaydir savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Men keyingi reelsda qaytaman, bu yoqqa.